Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Bugün 26 sentyabr. Laboratoriya mashg'uloti. Laboratoriya mashg'ulotining mavzusi 3-chi guruh kationlari aralashmasining analizi haqida to'xtalib o'tamiz. Ishning maqsadiga keladigan bo'lsak, 3-chi guruh kationlari aralashmasining tahlilini o'rganishga bag'ishlanadi. Unda 3-chi guruh kationlarini qarab o'tamiz. Temir 2 ioni, temir 3 ioni, nikel 2 ioni, kobalt 2 ioni va manganez bo'lgan eritmalarni tahlil qilish haqida o'rganamiz. Birinchi slaydda ko'rib turganingizdek, mana agar nazorat eritmasida temir 2 ioni kationi bor bo'lsa, qizil qon tuzi ta'sirida javoban quyidagi reaksiya yuzaga keladi. Mana qizil qon tuziga temir xloridi aralashmasi bo'lganida ko'rib turibsizlar. Trombul ko'kining hosil bo'lganini ko'rib turibsiz mana. Mana kimyoviy ketadigan reaksiya quyidagicha. Temir 2 kationning nazorat aralashmasidan aniqlash reaksiyasini mana quyida ko'rib turibsiz. Bundan paydo bo'ladigan cho'kmamiz yashil tusli, ko'k rangli cho'kma. Trombul ko'kka hosil bo'ladi. Bu reaksiyani amalga oshirish uchun 2-3 tomchi nazorat aralashma ustiga 3-4 tomchi qizil qon tuzi solinadi va to'q ko'k rangli cho'kma paydo bo'ladi. Bu reaksiya natijasida temir 2 kationining borligini bilishimiz mumkin. Keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, agar nazorat eritmasida temir 3 kationining borligini bilish uchun quyidagi reaksiyani ko'rishimiz mumkin. Mana kaliy geksosianat ferrat eritmasiga sariq qon tuzi bilan aralashtirgan paytimizda quyidagi reaksiya cho'kma hosil bo'ladi. Berlin lazuri paydo bo'ladi. Quyidagi reaksiya sodir bo'ladi. Ko'rib chiqishingiz mumkin. Va reaksiya natijasidagi reaksiya natijasini temir 3 kationning nazorat aralashmasidan aniqlash reaksiyasi quyida ko'rsatilib o'tilgan. Kaliy geksosianoferrat bilan mana sariq qon tuzi aralashish natijasida quyidagi reaksiyani paydo bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Quyida to'q ko'k rangli cho'kma Berlin zarg'aldog'i hosil bo'ladi. Bunda 2-3 tomchi nazorat aralashmasi ustiga 3-4 tomchi sariq qon tuzi eritmasidan qo'shiladi va to'q zarg'aldoq cho'kma paydo bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Undan keyingi nikel ion kationni aniqlash reaksiyasini ko'rishimiz mumkin. Bunda agar nazorat aralashmasida nikel kationi bor bo'lsa, buning uchun
2-3 tomchi nazorat aralashmasi ustiga 3-4 tomchi geksasianoferrat, ya'ni sariq qon tuzi eritmasidan qo'shiladi va reaksiya natijasida kechirasizlar. 2-3 tomchi nazorat aralashmasi ustiga 1-2 tomchi ammoniy gidroksid solinadi va 3-4 tomchi dimetil oksim eritmasidan qo'shiladi va lola tusli cho'kma hosil bo'ladi. Bunda diqqat qilishingizni so'rayman. Temir 2 kationni, nikel 2 kationni Chugayev reaktivi bilan aniqlashda xalaqit berishi mumkin. Lekin bu reaksiya natijasida juda chiroyli lola pushti rangli chiroyli cho'kma nima eritma tagiga cho'kadi. Nikel kationni nazorat aralashmasidan dimetil gelioksim, ya'ni Chugayev reaktiv bilan aniqlash reaksiyasini quyida ko'rishimiz mumkin. Qizil lola rangli cho'kma hosil bo'ladi. Agarda nazorat aralashmada kobalt kationi mavjud bo'lsa, kaliy nitrit bilan quyidagicha reaksiya sodir bo'ladi. Mana quyidagi reaksiyani ko'rishimiz mumkin. Bu reaksiyani olib borishimiz uchun laboratoriya sharoitida 2-3 tomchi nazorat aralashma ustiga 1 shpatel kaliy nitrit quruq tuzidan va 1-2 tomchi sirka kislota qo'shiladi va natijada sariq cho'kmaning hosil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. U sariq cho'kmaning hosil bo'lishi bizga eritma tarkibida kobalt kationi borligini bildiradi. Mana kaliy bilan kobalt kationi nazorat aralashmasidan kaliy nitrat aralashmasi reaksiyasini quyida ko'rishimiz mumkin. Mana cho'kmamiz sariq rang bilan ko'rsatilib o'tilgan bu yerda ham. Undan keyingisi marganets kationni aniqlash reaksiyasi laboratoriya sharoitida. Agar nazorat aralashmada marganets kationi bor bo'lsa, natriy vismutat bilan quyidagi reaksiya sodir bo'ladi. Buning uchun laboratoriya sharoitida 2-3 tomchi nazorat aralashma ustiga 3-4 tomchi normal nitrat kislota va 3-4 tomchi suv qo'shiladi va reaksiya natijasida aralashma ustiga 1 shpatel quruq bariy vismutat quruq tuzidan solinadi va hosil bo'lgan cho'kma ustiga binafsha rangli marganetsovkaga o'xshagan xuddi rangli eritma hosil bo'ladi. Buning natijasida marganets kationi borligini bilishimiz mumkin. Mana quyidagi marganets kationini nazorat eritmasidan natriy vismutat yordamida aniqlash reaksiyasini quyida ko'rib o'tishimiz mumkin. Mana eritma binafsha pushti rangga kiradi. Mana shu rangga kiradi. Hozir masofaviy bo'lgani uchun sizlarga ko'rish imkoni yo'q, lekin ertaga keyingi laboratoriya sharoitida bo'ladigan bo'lsak, yana qayta ko'rsatib o'tishim mumkin.